Asabimga bosib yuboryapsanlar asabimni. To'g'risini ayt, hozir sen buzgan, sen buzdingmi hozir? Nimaga buzasan? Nimaga buzib qo'yasan birovni? Kim edi? O'g'il bolami, qiz bolamidi u? Qiz bola edi. Nima, qanday buzding uni uzontigini? Muhammad bilan buzdim. Kim bilan buzding? Muhammad Ali buzdi. Nimaga bog'cha pensiyaga? Bog'cha pensiyaga nima dedi hozir? Men ikkalasi buzdi dedi. Kimga aytdi? Apasigami? Menga aytdi. Senga aytdi, Muhammad Amin ikkalasi buzdi dedimi? Endi uni pulini kim berar ekan? Sen berasanmi, Muhammad Amin berarmi pulini? Ha? Pulini kim beradi? A qo'lingda puling bormi? A nimaga shuni bermading bog'cha opangga? Men shu zontikni puli deb. Men narsa olaman deganda, yana qayerdan olaman men? A, u zontikni apasiga urush qilsa-chi biznikiga kelib? Urush qilmaydimi? Qayerdan bilasan? Uyimizga kelib menga apangga, ayangga, menga Dilobar qizingiz qizimni zontigini buzib tashlabdi, yangi zontik olib beringlar desa nima qilamiz? Pulni beraman. A nimaga shu pulni berib kelmading boya? Haydang berib kelasanmi? Nima deysan? Men Baxtiyona pulini, zontikni puli deyman. Qancha puling bor o'zi? Bitta. Nechi ming u? 15 ming. 15 mingga bermaydi. Unaqa zontik 20 ming, apchini qarz olib tur endi. Bermayman bu yoqqa. So'ra apchini, apchajon 5 ming qarz berib tur endi. Apchajon Yo'q. qarz berib turing. Yo'q. Ertaga dadam boylik chiqsa beraman deb ayt. Hozir dadam oyog'i chiqsa beradi. O apchini qarz olib tur. Bering, a. Bor yo'qqa. Qarz berib turing endi. Qarz berib turing. Yo'q. Qarz berib turing. Men uni zontigini olib berishim kerak deb ayt apchingga, tushuntir. Hozir unga zontik olib beraman-da. O'zing bizdingmi, o'zing pulingni ishlat. Menga tarmashavermasdan. Endi kim o'zi beradi? Endi qarzimga nima so'raman? Nima deysan? Endi qarzimga nima so'raman? Boshimni og'ritvordilaring. U zontikni apasi so'rab keladi-ku. Qanday bir pul beramiz unga? Uyimizda pulimiz yo'q-ku. Pulni beraman. A bunga narsa olaman deyapsan-ku. Yo'q, olmayman. Aytyapsan-ku narsa olaman deb. Olmaysanmi narsa? Uyga kiramizmi bo'lmasam? Qayerga borasan bo'lmasam? Mana shu yerda o'tiramiz. A hozir apasimi dadasi kelsa nima qilamiz? Urushib bersa bizda. Uf, boshim og'rib ketdi. Uf. Apchangdan qarz olib tur. Bermayapti-ku. Yaxshilab so'ra, o'pkun apchajonim, iltimos, qarz berib turing desang beradi apchajoning. Bermayman. Ana, Aslan yaxshilab so'rasang beradi. Apchajon berib turing, siz ko'raman. Bir yoqqa borib bermayman. Mana hunaring o'tirib yiqil. Mana shu yerda o'tiramiz endi. Lekin sen apasiga hozir urishadsan, aytib qo'y. Menga farqi yo'q. Bo'lsa uyga kiring. Uydan ham topib chiqadi apasi sani. Zontigini buzib bo'lgansan уже. Menga farqi yo'q. Zontigini buzib bo'lgansan уже. Endi seni olib ketadi. Nimaga shuni zontigini o'ynaysan? Nimaga o'ynaysan zontigini? Obbo. A puling yo'q-ku. Mana. O'sha pulingni berasan bo'lmasam zontikka? Keyin magazinga kim pul beradi senga? Kim beradi? Ayingmi, ayingmi, dadangmi, onangmi kim pul beradi? Tegma. Ha? Piyano. Yodga.